Assalomu alaykum, Mohir qullar kanalining aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimizda uchrashib turganimdan bag'oyat xursandman. Doimo sog'-salomat bo'linglar, xonadonlaringda tinchlik, omonlik, xotirjamlik bo'lsin. Bugun sizlar bilan birgalikda abmanka to'qishni ko'rib chiqamiz. Mana buning uchun kurchogimizga 60 ta zanjir olamiz. 20 ta bo'ynimizni to'qiymiz. Keyin ana bunday gullarini to'qib kelamiz. Bu bitta qismi bo'ladi. Yana mana shu qism takrorlanib boradi. Faqat mana bu yerda chicha kengaytirishligi uchun nakitlik ustunchalar to'qib olamiz. Qolgani hammasi bir xil bo'ladi. Hozir men sizlar bilan birgalikda shuni to'qilishini ko'rib chiqaman. Uning uchun kurchog'imizga 60 ta zanjir to'qib oldim. Mana endi hozir mana bo'ynini 20 ta nakitsiz ustuncha qilib to'qiyman. Uning uchun havodan bitta zanjir olib, yonidagi zanjirga nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Har bitta zanjirga bittadan to'qib, 20 ta to'qib olaman. Mana 3 ta to'qidim. 4 ta shu tarzdan 20 ta to'qib olamiz. Mana 20 ta nakitsiz ustuncha to'qib oldim. Endi havodan 3 ta zanjir to'qib olamiz. 2 ta, 3 ta. Bitta, ikkita, uchta zanjir tashab, to'rtinchisiga nakitlik ustuncha to'qiymiz. Bitta, ikkita, uchta. Yana havodan uchta zanjir. Bir, ikki, uch, to'rtinchisiga. Endi mana bu yettita nakitlik ustunchani to'qib olamiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, mana yettita to'qib oldik. Yettita nakitlik ustuncha to'qidik. Mana bu yettitani to'qib oldik. Endi mana bu yerda oltita havodan zanjir olib, ana bu pastdagi zanjirimizni 12-sigacha, 12-siga birlashtiramiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta zanjir. Nakit qilib, 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mana bu 12-imizga nakitlik ustuncha qilib birlashtirib olamiz. Uchta havodan zanjir. Yana shu joyga ikkinchi nakitlik ustuncha. Yana havodan zanjir uchta. Yana shu joyga uchinchi nakitlik ustuncha. Yana havodan uchta zanjir olib, uchta zanjir to'qib, yana shu joyga to'rtinchi nakitlik ustunchani to'qib olamiz. Har bitta gulimizni orasida oltitadan havodan olingan zanjir bo'ladi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mana havodan zanjir oldim. Endi bu tomonida ham 12 ta zanjir qolgan bo'ladi. 12 ni eng oxirgisiga nakitlik ustuncha to'qib olamiz. Havodan 3 ta zanjir olamiz. Ikkinchi nakitlik ustunchamizni shu joyga to'qib olamiz. Havodan yana 3 ta zanjir olamiz. Yana shu joyga to'qiymiz 3-chi nakitlik ustuncha. Va 2 ta havodan yana 3 ta zanjir olib, yana shu joyga yana 1 ta nakitlik ustuncha to'qib olamiz. Mana ko'rinishi shu holda bo'ldi. 20 ta nakitsiz ustuncha, 3 ta havodan olingan zanjir, 3 ta nakitlik ustuncha, 3 ta havodan olingan zanjir, 7 ta nakitlik ustuncha, 6 ta havodan olingan zanjirni 12-chi zanjirimizga birlashtirib, 4 ta nakitlik ustuncha orasida 3 tadan havodan olingan zanjir bilan. Yana 6 ta zanjir oxirgi 12-siga ham
4 ta nakidli ustuncha, orasidan 3 ta havodan olingan zanjir. Endi bitta yana havodan zanjir olib, endi qaytaramiz. Nakidlik ustuncha qilib, yarim nakidli yarim ustuncha to'qib olamiz ana arkamiz ichiga. Endi 3 ta nakidli ustuncha to'qib olamiz. 1 ta 2 ta shu arkani ichiga. Mana 3 ta. Endi nakidli yarim ustuncha shu arkani ichiga. Ana bu ustunchamizni ustiga esa birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtiramiz. Yana nakid olib, keyingi arkamizga bitta nakidlik yarim ustuncha, yana 3 ta nakidlik ustuncha. 1 ta 2 ta mana 3 ta nakidlik ustuncha, 4-tinchisi bitta nakidlik yarim ustuncha. Ustunchani ustiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana bu yerda endi bitta arkamiz qoldi. Mana ikkitasiga to'qib oldik. Bitta arkamizga ham xuddi shunday qilib. Avval yarim ustuncha bitta, 3 ta nakidlik ustuncha bitta bo'ldi. 2 ta bo'ldi. 3 ta bo'ldi. Yana bitta nakidlik yarim ustuncha to'qiymiz. Oxiriga ham birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib qo'yamiz. Mana gulimiz shu holda bo'ldi. Har bir gulni orasida 6 tani albatta 6 tadan havodan zanjir olamiz. 6 ta havodan zanjir olib, ana bu joyiga biriktirib olib ipimizni arkamiz ichiga. Mana bu gulimizni qanday to'qigan bo'lsak, shunday to'qib olamiz. Bitta yarim ustuncha, 3 ta nakidlik ustuncha. Bitta arkani ichiga 2 ta bo'ldi. 3 ta bo'ldi. 4-tinchisi, 5-tinchisi yarim ustuncha birlashtirib olamiz. Yana arkani ichiga bitta yarim ustuncha, 3 ta nakidlik ustuncha, yana bitta oxirida yarim ustuncha, ustunchani ustiga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib olamiz. Yana oxirgi arkamizga bitta yarim ustuncha, bitta, 2 ta, 3 ta nakidlik ustuncha, oxiriga yana bitta yarim ustuncha bilan mustahkamlab olamiz. Yana 6 ta zanjir to'qiymiz. 2 3 4 5 6 ta. Endi diqqat qilinglar, mana ko'rinishi shu bo'ldi. Ana bitta endi 7 ta nakidlik ustunchamiz bor edi. Shu 7 ta nakidlik ustunchamizni bittaga ko'paytiramiz. Mana buni ustiga emas, mana bu yonidagi havodan olingan zanjirga bitta nakidli ustuncha to'qib olamiz. Nakidli ustunchalarimiz soni 8 ta bo'ladi. Orqa tomonidan to'qib olamiz. Uchdan 4'dan 5'dan 6'dan 7'dan 8'de buldu. Şimdi havadan 3'de zancır dokulamız. 1, 2, 3 3'de üstüncenin üstüge 3'de nakitli üstünce dokulamız. 1'da 2'da özür. Nakidli ustunchalarimizni ham zanjirimizni u tomonidan to'qib olamiz. Zanjirimizni bu tomonidan to'qib olamiz. 1'da
da. Mana 3 da. Yana xovadan 3 da zanjir. 1 2 3. Bet o'zgarmaydi hech qachon. Doim shunday ketaveradi. 3 da zanjir, 3 da nakitli ustuncha. Mana endi mana bu har bitta nakitsiz ustunchamizga nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Arqa tomonidan. Shu tarzda oxirigacha to'qib olaman. Men oxiriga nakitsiz ustuncha to'qib keldim. Havodan zanjir olib, yana bu tomoniga yana nakitsiz ustunchalar to'qib olamiz. Har bitta zanjirimizni orqa tomonidan nakitsiz ustunchalar to'qiymiz. 2 ta 3 ta 4 ta shu tarzda 12 ta to'qib kelamiz. Mana 20 ta to'qib kelib oldik. Endi yana havodan 3 ta zanjir olamiz. 1 2 3 3-da ana bu ustunchamizni tomonidan 3-da nakitli ustuncha to'qib olamiz. Bitta. Ikkita. Uchta. Yana havodan 3-da zanjir. Ana bu 8-da bo'lgan zanjirimizni orqa tomonidan 8-da to'qib olamiz. Yana havodan olingan zanjirimizga esa yana 2-ta qo'shimcha qo'shib olamiz. 3-ta bo'ldi. 4-ta 5-ta 6-ta 7-da 8-da bo'ldi. Endi bu tomonidan 2-ta qo'shib olamiz. Arqa tomonidan to'qiganimizda 1-ta qo'shib oldik, bu tomonidan 2-ta qo'shib olamiz. Havodan olingan zanjirimizga yana 1-ta to'qib olamiz, nakit qilib. Yonidagi zanjirga ham yana 1-ta to'qib olamiz. Demak, 8-da 9 10 ta bo'ldi endi. Bu 6 ta havodan olinadigan zanjirimiz, gulimizgacha boradigan zanjirimiz 6 taligacha qoladi. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta. Endi mana bu 3 talik gulimizni o'rtasiga nakitli ustuncha to'qib olamiz. Mana bu yerda 4 ta nakitli ustuncha to'qigan bo'lsak, orasida 3 ta zanjiri bilan xuddi shuni mana shu joyda qaytaramiz. 1 ta nakitli ustuncha, 1 ta, 2 ta, 3 ta havodan zanjir, yana shu joyga 1 ta nakitli ustuncha. Yana 3 ta zanjir, 2, 3 nakitli ustuncha. 1, 2, 3 mana 4-chi nakitli ustuncha. Mana 4 ta nakitli ustuncha 3 ta arka bo'ldi. Mana bu yerda 3 tadan havodan olingan zanjir bilan. Har doimgidek 6 ta havodan zanjir to'qib olamiz. 6 ta. Endi ana bu gulimizni mana bu 3iga to'qiymiz. O'rtadagi gulbargimizni eng tepasiga. Bitta nakitlik ustuncha, bitta, ikkita 3-ta havodan olingan zanjir. Yana shu joyga 1-ta nakitli ustuncha, 1, 2, 3-ta zanjir. Yana shu joyga 3-chi nakitli ustuncha. Bir, 2, 3-ta zanjir. Mana 4-chi nakitli ustunchamizni to'qidik. Havodan 1-ta zanjir olib, endi to'qimamizni aylantirib, ana bu gul barglarini qanday to'qigan bo'lsak,
Şimdi yine tokayımız. Nakit kılıp. Birinci arkamızga. Nakitlik yarım üstünce tokayımız. Üçte nakitlik üstünce tokuvalamız. Bitti. İkide. Üçte. Bitti. Yine şu cöyge. Nakitlik yarım üstünce. Ana bu nakitlik üstüncenin üstüge birleştirici zincir bilan birleştirib olamiz. Yana nakit ortadagi arkamizga nakitlik yarim üstüncha 3 ta nakitlik üstüncha 1 ta 2 ta 3 ta yana shu joyga 1 ta nakitlik yarim üstüncha üstünçamızın üstüge, nakitli üstünçamız üstüge birleştirip olamız. Yine nakit kılıp, ahırgı erkeğimizge hem bitti nakitli yarım üstünçe üçte nakitli üstünçe yarım üstünçe ahırgı müstahkemleşici zincir bilan mustahkamlab olamiz. 1 2 3 4 5 6 har doimgi 6 ta zincirimiz. Mana bu joyga mustahkamlab olamiz. Arkani ichiga. Yana xo'sh o'tdi. Bu gulimizni qanday to'qilgan bo'lsak, bu gulimizni ham shunday to'qib olamiz. Mana birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib oldik. Yana 6 ta havodan zanjir to'qib olamiz. 1 2 3 4 5 6 ta. Gullarning orasida har doim 6 ta havodan zanjir. Endi ana bu joyga bu tomoniga qaytyapmiz. Bitta ko'paytirib olamiz. Oldi tomondan kelganda 2 ta ko'paytirdik, orqa tomondan ketganda bittadan ko'paytiryapmiz. Birinchisi 7 ta bo'ldi. Orta tomonidan kelganimizda 8 ta bo'ldi. Bunisida endi 2 ta ko'paytirdik. 10 ta bo'ldi. Endi yana 1 ta ko'paytirib 11 ta qilib olamiz. Orqa tomonidan. Bu tomoniga endi har bitta ustunchamizga. Bittadan nakitli ustuncha to'qib olamiz. Shu tarzda buni bekkacha to'qib kelamiz, buni ham to'qib, nakitsiz ustunchalar qilib, bittadan nakitsiz ustunchalar qilib kelamiz. Mana qator boshiga yetib keldim. Nakitsiz ustunchalar to'qib oldim 20 ta. Yana qaytib 20 ta nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Mana bu joy ham bir xil ketaveradi. Ana bu joyga kelganda ko'paytiramiz. Mana shu joygacha to'qib kelaman. Bu tomoni hammasi bir xil keladi. Mana pastda 11 ta edi, tepada ham 11 ta to'qib oldik. Endi 2 ta ko'paytirib olamiz. Har doim oldi tomonidan 2 ta ko'paytiriladi. Orqa tomonidan esa 1 ta ko'paytirib olamiz. Mana endi bu nakitli ustunchalarimiz 13 ta bo'ldi. Yana 6 ta havodan zanjir olamiz. 3 4 5 6. Yana avvalgidek takrorlanaveradi. Ana bu 3-chi o'rtada turgan gulbargimizning o'rtasiga nakitlik ustunchalar to'qiymiz 3 tadan havodagi zanjir bilan. 2 ta nakitlik ustuncha 1 2 3 ta havodan olingan zanjir 3-chi nakitlik ustuncha 1 2 3 havodan olingan zanjir 4-chi nakitlik ustuncha oradagi 6 ta havodan olingan zanjir yana bu o'rtasiga yana mana shu takrorlanadi. 1 2 3 yana shu joyiga 1 2 3 shu joyiga nakit ustuncha 3 ta havodan olingan mana 4-chi nakitlik ustuncha. Havodan bitta zanjir olib, orqa tomoniga o'girib,
Ana bu gülbaşta qanday to'ldirgan bo'lsak, xuddi shunday qilib to'ldiramiz. Har bitta erkakka bitta nakitsiz nakitli yarim ustuncha 3ta nakitlik ustuncha bitta nakitli yarim ustuncha nakitli ustunchaga biriktiruvchi zanjir bilan biriktiramiz. Shu tarzda keladi. Bir xil bo'ladi. Buni ham to'ldiramiz. Buni to'ldiramiz. Mana bu yerga kelganda bitta ko'paytirib olamiz. Shu joygacha to'qib olinglar sizlar ham. Mana 6 ta havodan zanjir oldik. Yana shu ko'paytiradigan joyimizga keldik. Faqat mana shu ko'paytiradigan joyda o'zgarish bo'ladi xolos. Qolgan joyi hammasi bir xil. To'qilib ketadi mana orqa tomondan. Havodan olingan zanjirga bitta nakitli ustuncha to'qib, bitta yana ko'paytirib oldik. 10 nishda edi. Endi bu nakitli ustunchalarimiz 14 ta bo'ldi. Bu tomoni ham xuddi shu tarzda 3ta zanjir bilan shu tarzda to'qib, mana shu joygacha borib to'qib kelaman. Mana shu joyga kelib oldim. Yana endi o'ng tomondanligi uchun yana 2ta ko'paytirib olamiz. Mana o'ng tomon o'zi bilinib turibdi. 7 ta edi. 8 ta bo'ldi, 10 ta bo'ldi, 11 ta bo'ldi, 13 ta bo'ldi, 14 ta bo'ldi. Mana endi 14 ta, hozir mana bu yerga 2ta qo'shib olamizda 16 ta bo'ladi. 15 ta, yana yonidagi zanjirga mana bu bilan 16 ta. Yana havodan oladigan 16 ta zanjirimiz. 16 ta zanjirimiz. Mana bu yana o'rtasiga nakitlik 4 ta ustuncha orada zanjiri bilan to'qib olamiz. Oltita havodan zanjir. Bu gul bargimizni o'rtasiga ham xuddi shunday to'qib olamiz. Mana unga ham to'qib oldim. Endi havodan zanjir olib, orqaga burilib, avval qanday to'qigan bo'lsa gul barglarni ichiga, arqalarni ichiga xuddi shunday bitta nakitlik yarim ustuncha, 3ta nakitlik ustuncha shu arkani ichiga yana bitta nakitlik yarim ustuncha to'qib, mana bu ustunchamizga birlashtiruvchi zanjir bilan birlashtirib, yana bu tomoniga ham shunday to'qib, mana bu joyga kelganda bitta ko'paytirib olamizda oxiriga kelamiz. Mana ko'paytiriladigan joyga keldik. Havodan olingan zanjirga bitta ko'paytirib, endi nakitlik ustunchalarimiz 17 ta bo'ldi. 17 ta zanjir to'qib, mana bu oxirigacha kelamiz. Bir xil tarzda to'qiladi. Mana bitta bo'limi tugadi. Shunaqangi bo'limdan sizlar xohlagancha to'qib, mana shunday bir-biriga qo'shilaveradi bu. Kengayib boriladi. Hozir endi keyingi mana bu bo'limni boshlash uchun mana birinchisida mana bu 7 tadan boshlashlik uchun yana bir qator to'qib ko'rsataman. Mana bu joyda kengaytiriladi. Shu kengaytiriladigan joyini ham ko'rib olinglar. Har bitta bo'lim tugagandan keyin keyingisini boshlashda nakitlik ustunchani 10 tasini to'qib olamiz. Bitta 2ta 3ta 4ta 5ta 6ta 7ta 8ta 9ta mana 10ta nakitli ustunchani yarimini to'qib oldik. Endi mana bu joyni ozgina kengaytirishimiz kerak. Uning uchun
bitta havodan zanjir olib, nakit qilib, mana bu bitta zanjirimiz qolib, keyingisiga nakitlik yarim ustuncha to'qib olamiz. Yana bitta zanjir olib, keyingisiga nakitlik to'g'ri ustuncha to'qib olamiz. Yana nakit olib, keyingisiga ham bitta qoldirib, keyingisiga ham nakitlik ustuncha to'qib olamiz. Yana havodan bitta zanjir to'qib, keyingisiga ikkita nakit to'qib olamiz. Bitta, ikkita nakit. Yana havodan zanjir olib, keyingisiga ham ikki nakitlik ustunchani to'qib olamiz. Endi bu tomoni yana xuddi shunday ketaveradi. 1, 2, 3 ta havodan zanjir olamiz. Zanjirimizni u tomoniga 3 ta nakitli zanjir, nakitli ustuncha. Yana havodan 3 ta zanjir. Mana bu joyga yettita, mana birinchi qanday boshlagan bo'lsak, mana bu joyda qanday boshlagan bo'lsak, shu yettitani boshlaymiz. 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, mana 7 ta nakitlik zanjir. Endi mana bu 6 ta havodan zanjir olamiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta havodan zanjir olib, ana bu chekkasiga gulbargimizni to'qib olamiz. Ya'ni 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6, 7, 8, 9 ana shu joyiga 1 ta nakitlik chekkasiga. Bitta, ikkita, uchta. Yana shu joyiga. Bitta, ikkita, uchta. Yana shu joyiga. Bitta, ikkita, uchta. Yana shu joyiga. Nakitlik ustuncha. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta. Endi mana bu birinchi gulbargimizni o'rtasiga ham xuddi shu tarzda 1, 2, 3 mana shu joyiga 1, 2, 3 yana shu joyiga 1, 2, 3 mana 4-chi nakitli ustunchamiz. Bitta havodan zanjir olib, endi qaytamiz. Qaytib avvalgidek mana bu joyiga ham nakitli yarim ustuncha. Buni to'ldiramiz, buni to'ldiramiz. Ham ana bu joygacha qaytib kelaman. Bu tomoni xuddi bir xil, mana buni qanday to'ldirgan bo'lsak, buni ham to'ldirib kelamiz. Mana. Mana bu joydan qaytib oldik, bu tomoniga kelmadik. Mana doimo ikkita gul bo'ladi. Bitta gul, ikkita gul, bitta ham bitta gul, mana ikkita gul bo'lyapti. Endi mana bu 7 tamizni hozir yana bitta ko'paytirib 8 ta qilib olamiz. Orqa tomonidan to'qiymiz. Sakkizta to'qib olaman. Mana bu uchtaligimizni ham to'qib oldim. Buni endi orqa tomondan yana nakitsiz ustunchalar bilan to'qiymiz. Shu bilan ikkinchi bo'limimizni, ikkinchi bo'limini ham boshlab oldik. U tomoni yana xuddi shu tarzda ketaveradi. Mana orada bu tugagandan keyin mana bunday ko'paytirib olamiz. Ko'paytirgan paytda o'sha mana bu
bu zamanda başlanadı. 7'den kim başlanadı? 7'den kim 8'de, 10'da, 11'de, 13'de bulup ahırı 17'de geçe geledi. 17'den ki yana böyle yana başkattan başlanadı. Düşündülerin degen ümit demen. Eğer düşünmeyen bu joylarin bulsa yazı bir bariler. Devamını keyingi dersimizde görəmiz. Hayır görüşkincə sağ bolinglar. Sizler ham özlərinə kerakli kenglikdə toquvalinglar.